Rizqingiz quvlab kelyapti. Ha, nimaga yig'layapsiz? Xo'rligim keladi deya. Nimaga xo'rligingiz keladi? Bularni tanimasam, chaqirmasam, nimaga o'zimnikilar ha demaydi-yu, bular keladi. O'shanga ichim xo'rlanib yig'im keldi. Man borman-ku, yetmaymanmi? Endi siz bugan bilan kunduzi jitta kelsa bir nima bo'lib qolmaydi ko'radi. Xafa bo'lmang qarindoshlardan. Hamma o'zini ishi bilan ovora. Qadrimga xafa bo'laman. Unaqa demang. Butun O'zbekiston yetadi qadringizga.